Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Xaltasiga ancha-muncha narsalarni to'ldirib, latta puttalarga o'rab Salimanikiga olib chiqib qo'ydi. Bu yerda endi o'shandan yaqin kimi bor? O'shada. Ertaga tag'in Mansur xaltadagi nima balolar deb o'ylamasin. Hali pul beradimi, yo'qmi, xudo biladi. Mansur yuvinib, kiyinib oshxonaga kirdi. U o'zini qanchalik xushnud Xushchaqchaq tutishga urinmasin, ishtahasi yo'q. Dadasi bilan bo'lib o'tgan to'qnashuv ruhan ezib turardi. Shu bois ham uni xayol olib qochar, bir nuqtaga tikilib qolar. Kaniza esa hayron bo'layotgan edi. U bir ikki tinchlikmi deb so'radi. Mansur buni ish tashvishlariga yo'yib qo'ya qoldi. Shunda uning xayoliga bir gap keldi va tadbirkor bo'lgani uchun taktika qo'lladi. Demak, ertaga uyga borib kelasiz. Ruxsat bersangiz, shivirladi Kanizaning lablari. Hozir kabinetga kirib chiqay. Mansur xalatini kiydi-da, o'sha yoqqa ketdi. Kabinetga kirib seyfni ochdi. Dasta pullardan birini oldi. Ammo qayta joyiga qo'yib o'ylanib qoldi. Ko'kidan bersammikin? Yo'q, so'm bera qolsin. Yana o'sha bog'lamni oldi. Shu payt ortidan Kaniza kirdi. Mansur beixtiyor seyfning eshigini yopdi. Biroq xijolat chekdi. "Ha, mendan yashiryapsizmi?" dedi Kaniza, xuddi Mansur kutganday. "Nega yashiraman? Qo'rqmang, men sizga hech kim emasman-ku," o'pkaladi Kaniza. "Kabinetingizni bir ko'ray deb edim." "Iye, bu yoqqa hech kirmadingizmi? Birovdan beruxsat nega kiraman? O'zimning uyim bo'lmasa, o'zingizniki. Juda shunchalik bo'lsa, mana seyfning kalitini ham berib qo'yishim mumkin. O'zlariga buyursin." Mansur uning chinakam xafa bo'lganini sezdi. "Juda ko'nglingiz nozik, Kaniza." Borib yelkalaridan quchdi uning. Kaniza yulqindi. Mansur kalitlarni uning xalati cho'ntaklariga soldi va tashqari yetakladi. Xonadan chiqishar ekan, Kaniza kalitlarni yerga, gilamning ustiga itqitdi. Tezlab yotoqxonaga kirdi-da, xalat palati bilan o'zini karavotga tashladi. Boshini o'rab oldi. Vaziyat og'irlashdi. Aslida Mansur pulni ilgariroq tayyorlab qo'ysa ham bo'larkan. Odamzod ham nozikda. Buni ko'v to'g'rilab oladi. Ammo u yoqda otasi Nozima nega yuragi chopib turgan ishga birovlar to'g'anoq bo'ladi, a? Hozir o'shalar, ayniqsa Nozima bo'lmaganda Mansurdan baxtli odam yo'q edi. Mana bu bilan qancha to'pori, injiq bo'lmasin, silliqqina yashardi. Ishku to'g'ri bo'lib ketadi. Hozir hamma birdek qiynalyapti. Puldor, mulkdor, gado ham. Buning bunday qiliqlariga ham o'shalar sabab. Bu ham o'ylaydi-da, ko'ngli tinch emas. Uning o'rnida o'zi bo'lsa ham shunday qilardi. Mana o'zi uning eri yoniga borib kelishiga mutlaqo ko'ngisi yo'q. Xuddi ustiga tog' qulaydi-yu, uning eri bir balo qilib qo'yadi-yu, Mansur quruq qoladi. Dunyo o'zi shunaqa, mulk seniki, unga birov qo'l tekkizmasligi kerak. Kaniza, dedi shunda Mansur, sal narsaga bunaqa qilaversangiz, meni siqaversangiz yaxshimi? Nima bo'pti seyfni yopib qo'ysam? O'sha ikkalamizniki. Men sizga ochiq gaplarni aytdim. Maqsadimni tushuntirdim. Siz yana bunday qilyapsiz. Meni ham o'ylash kerak-da. Ertaga uyga boraman deganingiz uchun kirib edim. Uyga quruq qo'l bilan bormaysiz-ku. Kaniza, mana bu pulga, dedi u, qo'lini yostiq tagiga tiqib, qistirib qo'ygan pulni oldi va Kanizaga uzatdi. Bolalarga u bu oling. Qolganini uyda qoldiring. Kaniza boshini dast ko'tarib, uzatilgan pulga qaradi. Shu zahoti qo'liga oldi. Joyiga o'tirib, ko'ziga yaqin olib keldi. Turib chiroqni yoqdi. Shu hammasi mengami? Uning ko'zlari porilladi. Ha, kimga bo'lmasa. Rahmat. Hozir Kaniza u yon bu yon alanglab, go'yo tez bir joyga qo'ymasa, Mansur uni qaytarib olib qo'yadiganday pottillab qoldi. Yostig'ingizning tagida turaveradi yoki xalatingiz cho'ntagiga soling. Yetadimi? Kaniza indamadi. Bir pachka 1000 so'mlik pulni yostig'i tagiga qo'ydi. Bolalarimning usti yalang'och edi.
Rahmat, Mansur. Men nimani o'ylayapman u? Arzimagan narsalarga o'kinib o'tiribsiz. Der ekan, uning xayoli hozir asosiy gapga hozirlik ko'rishda edi. Kaniza astoydil gap boshladi. So'ng, shunday qilib ertaga bormoqchimisiz? Men sizsiz bu yerda qandoq chidayman? Atay unga yaltoqlandi va bu gapning yoqishini bildi. Qachon kelasiz? Qachon desangiz, Kaniza borishi, bolalarini ko'rishi bir balo qilib, gumroh erini tinchitish zarurligini bilib tursa-da, shunday deyishga majburiyat sezdi. Boriboq qaytasiz. Mayli, ruxsat berasizmi axir? Noz ila erkalandi Kaniza. Bermasam-chi, bormay qo'yaveraman. Bolalar bo'lmasa-ku, umuman bormas edim. O't qo'ydi Kaniza. Ma'lum vaqt o'tgach, Mansur ertaga mashina olib borib keladi. O'zim olib borardim-u, yana sizning qahringizdan qo'rqib turibman dedi. Boraverasiz. Qishloqdagilarning og'zini ochib qo'yaman. Qaynonangiz oyog'ingizga qo'y so'yadi. Taltaygan Mansurning ko'ziga uzoq va go'zal qishloq, gul va sodda odamlar hammasining havas bilan o'ziga qaragani, Kanizaning mavqeyi o'sib, bukor bilan boshlab borishi, qaynona va qaynotasining boshi osmonda, o'zlarini qayerga qo'yishni bilmay, qayta-qayta to'shak, yakondoz solganlari, bo'obro' kuyovlaridan ko'ngli tog'day o'sganligi ko'rinib ketdi. O'sha tomonlarga uchib borgisi keldi. Shu kayfiyat ichida yuragini ezib, olis-olisdan g'imirlayotgan masalani hal etishga rag'bat sezdi. "Jonginam," deya gap boshladi u. "Sizga bir gapni aytmasam bo'lmaydi." Kaniza bu gapga ortiqcha munosabat bildirmadi. O'z xayollari bilan bandga o'xshadi. "Kaniza," dedi Mansur tomoq qirib. "Nozima uyga keladigan." Kaniza yana jim. "Bugun oxiri dadam bilan gaplashdik," dedi Mansur. Qo'llarini Kanizadan uzib boshi ostiga qo'yarkan. "Dadam shunaqa odam. U kishini siz hali bilmaysiz. Nozima uyga borish kerak deyaptilar." Mansur Kanizaning indamayotganidan tashvishlandi. U esa hamon miq etmasdi. Anchadan so'ng Mansur, "Siz kundoshchilikka chidarmikansiz?" dedi qo'rqibsa. Kaniza yana jim. "Hali men biron nima deganim yo'q. Oldini oldi Mansur. Eng yomoni uning ham boradigan joyi yo'q. Kelsa kelaversin. Hech narsa bo'lmaganday g'am yemay," dedi Kaniza. Mansur uni shartta quchdi. "Asalam, eslikkinam," dedi. "Kelsa kelib turaveradi-da. Bizga xalaqit berarmidi? Xizmatimizni qiladi." Bu gapni Kaniza hech ikkilanmay, jun, go'yo o'ziga aloqasi yo'qday aytdi. Eng chigal masala osonlik bilan hal bo'lganidan suyunib ketgan Mansurning diliga qayoqdandir g'ashlik ko'lanka tashladi. "Bunga baribir shekilli. Nima balo, meni sevmaydimi? Pul kerak ekan xolosda." Mansur hozir topsiz quduqqa tushib ketganday bo'ldi. Yaxshiki, uni yana Kanizaning to'ri ushlab qoldi. "Menga siz bo'lsangiz bo'ldi. Kim keladi, kim ketadi, kim nima deydi? Menga baribir, ko'zimning oqu qarosi yonimda bo'lsa bas," xulosa qildi. Bu gaplar Mansurning o'lik tanani tiriltirdi. Unga hayot suvi ato etdi. Endi Nozimaning masalasi ham jun hal bo'lgani quvontira boshladi. Hozir Mansurning quvonchi dar haqiqat cheksiz edi. "Dadamning vahimasini qaraya," o'yladi u. "Professor bo'lgani bilan Kanizani bilmaydi-da. Chin inson bu. Baxt degani asli shu. Hozir ishga borishim bilan Sherzod degan bola keladi," dedi Mansur ishga otlanib, oxirgi narsalarini olarkan. "Siz yaxshi borib keling Kaniza. Yana qolishni o'ylab netib yurmang. Meni ancha bilib oldingiz. Aytganimdan qaytmayman. Mashina quruq kelsa borib olib kelaman. Eringiz bilan ko'rishmaganim ma'qul. Qishloqchilik. Sizni gap so'zga qo'yishni istamayman. Tushunarli-a?" Uni darvozagacha kuzatib, ortiga qaytmoqchi bo'lgan Kanizaga mashina eshigini ochib yana nimadir dedi. Kaniza eshitmay uning yoniga bordi. "Kalit kerak mahali kelsangiz," degan ekan Mansur. "Mang, mening kalitlarimni olib qoling. Kichkina eshik o'zi bekilib qoladi," dedi. Kaniza shoda kalitlarni oldi. Mansur endi kelishi aniq deya ko'ngli xotirjamlandi. "Mansur aka," dedi shunda Kaniza,
Salimaning darvozasiga bir qarab qo'yib, qolgan qutgan mevalarni bolalarga, "Eh, buni qarang, kecha o'zim bozor qilib qo'ysam bo'lar ekan. Nimani xohlasangiz o'zingiz bilasiz. Xo'p, men ketdim."